Men tashqariga chiqa olmayman. Jamloqdan faqat katta bo'lganimda keta olaman. Men shaharga borishni, dengizni ko'rishni istayman. Mashinamga boshqalarni ham o'tirg'izaman. Mening ismim Naim. Lagerda men futbol o'ynayman. Maktabda alifbo o'rganaman. Uch yashar Naim Bangladeshdagi dunyoning eng katta qochqinlar jamlog'ida o'smoqda. Myanmar armiyasi Rohingya musulmonlarni bostirganida onasi Naimga homilador uylarini tashlab qochishgan edi. Daraxt ostiga yomg'irdan berkinganmiz. Bolani asraganmiz. Ta'ala yo rohishtavai du mani foindira xotvas shatat finayta xotvai ba de ta'ara hay xanalwanale xotvai arat xavur dedin hayne bari indilagur hondil xotvai 2017 yili Rohingyalarning qishloqlari vayron etildi. Qochqinlar uylariga qayta olmaydi. Myanmar davlati Rohingyalarni o'zining fuqarosi deb tan olmaydi. Bu yerda bilim olish yoki yegulikning ahamiyati yo'q. Biz lagerdan chiqib keta olmaymiz. Myanmardagi uyimizga qayta olganimizda bolalarimiz kelajagi yaxshi bo'lishi mumkin edi. Qochqinlar lagerida har yili 20 ming bola tug'ilmoqda. Naimga o'xshab boshqa bolalarning ham kelajagi mavhum. Katta bo'lsam o'qituvchi bo'lmoqchiman. Bolalarni o'qitishni istayman.